Assalomu alaykum. Malibu 1, 3-chi pozitsiya, avtomat korobka. Tam qorasidan so'raganlar uchun mana juda ham ajoyib holatdagi Malibu sotiladi. Yaxshilab ahamiyat berishingizni so'rardim. Faralari, bamperlari, hamma narsasi joy-joyida, rangi o'zgarib ketmagan, zazorlari qochib ketmagan. Mana eshik obshivkasi tiniq, qirilib, chizilib bir yomon bo'lib ketmagan. O'rindiqlar ham joy-joyida. O'rindiqlar xotirasi bor, 163 000 yurgan, rullari ham tiniq, yaldirab ketmagan. Cruise kontrollar ishlaydi, monitor ishlab turibdi. Dozonli climate control bor, start stop knopka bor. Elektronli ruchnoy, o'rindiqlar qiziydi, luklari ham ishlaydi, hech qanaqa muammo yo'q. Kondisionerlar muzlatdi, akoprent qilingan, podsvetkalar bor, hattoki oyoq tagiga ham podsvetka qilingan ekan. Xo'p, oldi kapot ochamiz. Motor holati ham juda ham ajoyib holatda. 100 talik temir metan turibdi. Korobkasi, motorida hech qanaqa muammosi yo'q. O'zim haydab ko'rdim. Korobkasi hech qanaqa siltagani yo'q, motor ham soatda ishlab turibdi. Hadoylarda ham hech qanaqa ortiqcha ovoz yo'q. Pultlagacha qo'yilgan. Karbonidan. Xo'p, orqasini ochamiz. O'zi elektronligiga o'xshab ochiladi. Mana gaz balon. Mana buni tepaga ko'tarib qo'yasiz, xohlasangiz. Endi gaz balon ko'rinishini tushirib qo'ydim. Orqa bagajlarni yopish ham, yopilish ham yengilgina, qarang. Nexus yopiladi. Farani eslatib o'taman, $300. 2012-yil Malibu'ni 3-chi pozitsiyalarda bunaqa faramdan chiqmagan. Farasiga ahamiyat bering. Tiniqligini. Juda ham tiniq holatda turibdi. Malibu'larni ko'pini mana shu yerda zazor qochib ketadi. Bunda bunaqa emas. Tiniq turibdi ikki tomoni ham. Xo'p, shinaning holatlari yangi. Hech qanaqa xarajat qilmaysiz. Diskalari qirilib ketmagan, top-toza turibdi. O'zi mashinani aylantirib bir ko'rsatib chiqaman. Tiniqligiga o'zingiz ishonch hosil qilishingiz uchun. Mana orqa bamperlarning zazorlari ham joy-joyida. Orqasida mana 2014 ta farasi turibdi. 2014 3-chi pozitsiyada shunaqa faramdan chiqqan. Bu fara arzon turmaydi. $300 qo'yilgan mana shu fara o'zi ham. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing. Aytilmagan ma'lumotlar videoni ostiga yozib qoldiramiz. Kommentariya hamda opisaniyaga yaxshilab ahamiyat berib, shundan so'ng telefon qilishingizni so'ragan bo'lardik. Mashina faqat naqd pulga sotiladi, barter variantga so'ramaysizlar. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kim shunaqa Malibu'ni niyat qilgan bo'lsa, niyatiga erishsin. Olinglar, juda ham zo'r, baquvvat mashina. Olganingizga hech qachon afsuslanmaysiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.